Diqqat, xonanda Ruhshona birinchi turmushi haqidagi katta sirni ochiqladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lib turishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. O'zbek estrada xonandasi Ruhshona shaxsiy hayotdagi og'ir sinovlar haqida ochiq intervyu berdi. Uning aytishicha, turmushi aldov bilan boshlangan va u ma'lum vaqt ikkinchi xotin maqomida yashagan. Xonandaning so'zlariga ko'ra, to'y vaqtida uning bo'lajak turmush o'rtog'i allaqachon rasmiy uylangan bo'lgan. Nikoh rasmiylashtirilmagan holda o'tgan to'ydan so'ng Ruhshona homilador bo'ladi, ammo ZAGS masalasi hal etilmay qolaveradi. Haqiqatni esa keyinchalik qaynonasi ochiqlagan. Shundan so'nggina rasmiy nikoh uchun harakat boshlangan va faqat 6 oy o'tibgina ular qonuniy er-xotin sifatida ro'yxatdan o'tishgan. Ruhshona bu holatni nima uchun kechirgani haqida gapirib, qarorini farzandi bilan bog'ladi. Bola uchun inson ko'p narsaga ko'z yumadi, deydi xonanda. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib, kanalni yo'qotmaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang.